Mana, hurmatli kuzatuvchilarimiz, fermerlarimizni taklif qilganmiz. Fermerlarimizdan ham qisqacha suhbat olamiz. Mana bu yoqda bizani Jizzaxdan kelgan Abjalla akam, Quyichirchiqdan Quvvatbek akam, bizani mana ukamiz, mana Namangandan, vodiydan bizani Ubaydulla ukamiz, keyin shu yerda dehqonchiligini qilib, mana bizani shunchalik darajada выставка qilishimizga sababchi bo'lgan Farhod akamizlar, yana bir Olmosdan bizani makka ekuvchi dehqonimiz Obidjon akamiz, hammalarini mana yig'dik. Bu yoqda eng katta katta объем da bizani tanitishda bizaga o'z hissalarini qo'shib yordam bergan fermerlarimiz turishibdi. Endi fermerlarimizni qisqacha o'zligini qiziqqan savolligi bo'yicha bitta savol berishadi, keyin savol javob alishib olishadi. Farhod aka, so'z sizga. Bu hozir yonma yon ekildi. 7 xil, 8 xil sort tajriba uchun ekildi. Har birini agrotexnikasi bir xil qilindi. Xudo xohlasa, mana hozir endi 10 aprel kuni ekilgan bo'lsa, mana bugun 20 avgust, 130 kun bo'ldi. Ertaga hosilni haligi kombayndan keyin hosilni итог ini ko'ramiz. Natijalarini ko'rasiz. Natijani Qaysi bir ko'ramiz. qanaqa tonna beryapti. Lekin agrotexnika bir xil. 50 foizi haqiqiy turpoqqa ekilgan. 50 foizi toshloq maydonga ekilgan. Lekin bitta konturda. Bitta konturda. Bitta konturda. Ha, bitta konturimiz 50 foizi tuproq, 50 foizi tosh yerda. Tosh yer. Bultur bitta sortini ekib ko'ruvdik. Gektaridan 14 tonna olganmiz. Toza don. Toza don. So'tasiz donni o'zini So'tasiz donni 14 o'zini tonna 14 olgansiz. tonna olganmiz. Rahmat. 16 gektarga ekuvdik, 14 tonnadan to'g'ri kelgan. Sizni bilamiz, dehqonlarni ichida, fermerlarni ichida judayam bir tirishqoq fermersiz. Judayam siz storiesda oldindan eshitib kelamiz. Bu gibridlarimizni ekilgandan boshlab hozir pishgungacha, vegetatsiya davridan mana generatsiya davrigacha aniq bilamizki, siz har birini ichiga kirib chiqqansiz, har bittasini o'rganib chiqqansiz. Mana bu gibridlarimizda o'zingiz ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, Starex firmasini gibridlari ichki standartli hosil solishi judayam bir xillik kuzatiladi. To'ppa to'g'ri, bir xil. Sababi boya aytib o'tib ketdim, 50 foizi toshloq maydon, 50 foizi turpoq maydon. O'zim uchun ham, haligi tajriba uchun ham bir qani ko'raylikchi, toshloqda qanaqa bo'lar ekan. Qishda yer tanlayotganinglarda xuddi mana shu tajriba qilaylik degan paytinglarda bir ko'raylik degandim. Mana shuni endi vaqt keldi, mana hosilni yig'ishtirib, xudo xohlasa, ko'ramiz. Lekin hosil u bilan bu farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Toshligida ham, tuproqlikda ham hosil Farqi bir yo'q. xil. Bir xil. Bu şeyleri yan yana ektik hepsini. Bu gördüğünüz çeşitleri hepsini yan yana ektik. Biz geçen sene 14 ton bunlardan verimlilik aldık, hasıldarlık aldık. Bu sene bakalım, 50 faizini taşlı yere, 50'ini toprağlı yere diktik. Bu sene bakalım hasıldarlığımız nasıl olacak? Onu takip edeceğiz. Valla öncelikle biz beyefendiye teşekkür ediyoruz. Çiftçimize teşekkür ediyoruz. Çünkü bu şartlarda iyi bir çıkış yakalamış. Topraktan çıkışı standart yapmış. Zaten verimin ilk anahtarı orası. Onun haricinde de bakım da iyi ki içerideki koçan yapısıyla şu dışarıdaki koçan yapısı da standart. Demin röportajda da bahsettik. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel verimler almasını diliyoruz. Bizim çalışmalarımız da devam ediyor. Yeni çeşit geliştirme çalışmalarımız da devam ediyor. Bizim amacımız şirket olarak da Özbekistan'da sizin de amacınız o. Çiftçilerimizi en iyi, en kaliteli, en verimli tohumlarla buluşturabilmek. Bunun için şirketimiz yeni ARGE merkezi de oldu. ARGE çalışmalarının haricinde bir de merkez hüviyeti kazandı şu anda. Yeni çalışmalar da devam ediyor. Zaten ıslah çalışmaları uzun soluklu bir iş. O da devam ediyor. Islah birimimizin başında da Ersan Bey var. O kendisi de burada. Hem sahada hem tarlalarda bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah gelecekte yeni çeşitlerle tekrar burada bir arada oluruz. İnşallah. İnşallah. Aka, sizga rahmat aytamiz. Ichkariga kirdik, ko'rdik, tashqarini ham ko'rdik. So'talari, makkalarimiz standart, hammasi chiroyli chiqqan. Biz sizlarga dastak berishda yordam qilamiz. Inshaalloh natijasini ham birga ta'qib qilib ko'rib, yordamchi bo'lamiz sizlarga. Rahmat sizlarga ham. Tashakkur edamiz. Endi keyingi Ubaydulla, bu ukamiz hammamiz bilib o'tgan bizani ikkita chempion navimizni, Albayrak bilan Duruk navimizni suyadigan bir ukamiz. Ukajonim, nima savollaring bo'lsa, qisqacha berib o'tsang, yetishmovchilik joylari bo'lsa, inshaalloh uni ham to'ldirishga harakat qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Man shu Tarex firmasi O'zbekistonga kirgandan beri основной shu teke duruk bilan albayroq navni ekaman. Endi boshqa sortlarni ham o'rtada ekib ko'rdik. Asosiy mani yerimda suv tanqisligi uchun menga ko'proq shu effekt beryapti. Lekin bitta bizga hozir kamchilik bo'layotgani ichki bozorimizga rangini muammo qilyapti. Misol narx navo pasaysa, o'sha rangini muammo qilib anaqa qilyapti. Shuni o'zgartirish iloji bormi? Misol sariq, misol liliya rangi sariq, shuni o'zgartirish iloji bormi? Bu yerda aytyaptilarki, Albayrak bilan Duruk navimiz bizani yer sharoitlariga juda ham zo'r keladi. Faqatgina bizanikilar hali bu narsani to'liq tushunishmagani uchun sal rangiga qarab turib narxini arzonroq tarzda so'rashyapti. Imkoni bo'lsa shunaqa seleksiya yaratib bersinki, shu Durukka, Albayrakka o'xshaydigan navlar, lekin sariq bo'lsin. Bizim pazarlamada çok renklere bizim insanlar Hassasiyet var. Hassasiyet var. Albayrak ve Doruk gibi kırmızı renklere, sarı renke değiştirme bir şanslarımız var mı? Şimdi bir çeşidin rengini değiştirmek diye bir şey aslında olmuyor. Rengini değiştirdiğiniz zaman ana babasında veya ebeveynlerinde işte veya onun geldiği yerde, ebeveyninin de geldiği ebeveynlerde değişiklik yapmış oluyorsunuz. O zaman yeni bir çeşit oluyor aslında o. Dolayısıyla kırmızıyı sarıya çevirmek değil, sarı yeni bir çeşit. Benzer özelliklerde yeni bir çeşit elde etmek lazım. Şimdi aslında genetik olarak baktığımızda albayrağın sarı renklisi aslında lila. Yani lila biraz şeye yakın, albayrağa yakın. Rengi de sarı. Boy yapısından tutun da koçan yapısına kadar çok benzer özellikleri var. TK kum var gene sarı renkli. Hani albayrağı alternatif, danelik kısımda o alternatif oluşturacak kısım. Onun da koçan yapısı tabii daha farklı ama sarı renkli. Doruk'la albayrağın renkleri genetik özelliklerinden geliyor. Dolayısıyla bunlardan birini değiştirdiğiniz zaman çeşit de değişmiş oluyor. Ama bu talebe istinaden şu anda işte Ersan Bey de bahsedecektir. Yeni çalışmalarımız var. Tescilde yeni çeşitlerimiz var. O yeni çeşitlerimizin burada adaptasyon denemelerini, uyum denemelerini yapacağız. Biliyorsunuz Abdurrahman Bey'le beraber, sizlerle beraber burada adaptasyon denemesini yapmadığımız şeyi çiftçilere satışını gerçekleştirmiyorsunuz. Önce adaptasyon denemelerini kuruyoruz. Bölgeye verimlilik, hastalık vesaire konularında gözlemlerini aldıktan sonra çiftçilerimize satışını gerçekleştiriyoruz. Çiftçi arkadaşımızın bahsettiği konuda ya şu anki alternatifler bunlar olarak değerlendireceğiz. İşte lila, TK, kum olarak değerlendireceğiz. Veya bölgesel uyum olacaksa daha erkenci, Gerdano gibi bir tık daha erken çeşitleri değerlendirebiliriz. Ya da yeni tescil ettireceğimiz çeşitlerden adaptasyon denemelerini belki tarlalar, demonstrasyon tarlaları kurup adaptasyon denemelerini yapacağız. Yeni çeşitleri bu şekilde onların hizmetine sunacağız. Belki Ersan Bey bu konuyla ilgili bir şey söylemek isteyebilir. Yeni çeşit geliştirme çalışmalarımızla alakalı. Çünkü tescilde çeşitlerimiz var bildiğim kadarıyla. Aynı şekilde Evet abi şöyle. Tolga Bey'in de söylediği gibi özellikle ıslah çalışmalarımız Mısır'da çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Her yıl yaklaşık 2000-2500 yeni çeşitle ıslah çalışmasını yürütüyoruz. Bu kademeler her yıl farklı kademelerde devam ederek en son işte 15-20 çeşitle her yıl bakanlığa, Tarım Bakanlığı'na biz tescil başvurusunda bulunuyoruz yeni çeşitlerden. Bu çeşitlerin bölgelere, ülkelere uyumuna göre kesinlikle Tolga Bey'in de söylediği gibi çeşidi burada öncesinden daha küçük alanlarda görüp uygunluğunu test etmedikten sonra ticarete vermiyoruz. Şu anda yine tescilde 3 tane aday çeşidimiz var. Ve bu biraz önce bahsettiğimiz çeşitlere de benzer çeşitler, alternatif olacak çeşitler. Hem silajlıkta hem danelikte hem verim olsun hem kalite olsun. Artık iklim özellikle çok hızlı bir şekilde değiştiği için bu iklimin değişikliğine de ayak uyduracak çeşitler özelinde çalışmalarımız var. Yakın bir zamanda inşallah bu sene yine kuracağımız çeşitlere, denemelerde kuracağımız çeşitlerde uygun olanları önümüzdeki seneye ticari olarak da değerlendirebiliriz. Burada hani her çeşidin tek noktada aynı performans göstermesi gibi bir durum yok. Uygun olan çeşidi uygun bölgelerde daha çok satıp pazarlayacağız. Hem o bölgedeki insanlar hem mağdur olmayacak hem de bu çeşitlerin bilinirliği veya işte ülke ekonomisine katkısı daha yüksek olacak. Burada ben kısaca bir de şeyi hatırlatmak isterim. Zaman zaman şeyi duyuyoruz. Özellikle Tarex çeşidi Özbekistan'da çok yoğun bir şekilde rağbet gören bir firma ve çeşitler. Bu özellikle piyasada fason şey dediğimiz, yani bu sahte ambalajlarla sahte çeşitler satılıyor. Bunları da zaman zaman tespit ediyoruz, görüyoruz. Bizim Tarex olarak Özbekistan'daki tek temsilcimiz Greenland firması ve özellikle Özbek vatandaşlardan, çiftçilerden şunu rica ediyoruz ki Greenland firmasının sattığı tohumları başkasına şey göstermesinler. Mutlaka Greenland'ın ismini arasınlar. Bizim başka Özbekistan'da başka sattığımız bir nokta yok. Tarex tohumlarını ancak Greenland'da alabilirler. Makka jo'xorilarimizni boya aytib o'tganimizdek, sinov uchastkamizda 2,5 mingga yaqin makka jo'xorilarimiz mavjud. U 2,5 ming makka jo'xorilar har yili sinab kelinyapti. Unga va yangiliklarni qo'shib kelyapmiz. Uni ichidan hozirgi kunda bizaga yoqib tushadigan, misol Albayrak, Duruk, Gerdanoga o'xshagan navlardan uchtasi уже tayyor deyaptilar, lekin biza har yili bular bilan ishlaganimizdek bular u uchta gibridni bizaga berib turib, bu yil bu gibridlar bo'yicha biza keyingi kelayotgan yilimizga bu gibridlarni ham sinaymiz, sinovlarini o'tkazamiz, bizani stress ob-havolarga qanaqa tushishini ko'ramiz. Stress ob-havolarimizga yaxshi tushadigan bo'lsa, u gibridlarimizni inshaalloh O'zbekiston bozoriga kirgizamiz. O'zbekiston bozorida Tarex firmani makka jo'xorisini sotishda Greenland kompaniyasi ishtirok etadi. Greenland kompaniyasi bu Tarex firmani hamma mahsulotlarini O'zbekistonga olib kelib, tanitib va sifatli tarzda sotishga harakat qilishyapti. Bular bilan biza birgalikda ishlab o'tamiz deyaptilar. Keyingi masala, endi bularni savdo markazlariga ham olib bordik. Savdo markazlarida bir necha turda qalbaki makka jo'xorilarni ko'rib, o'zlari ham juda ham ta'sirlandilar. Ubaydulla, xudo xolasa bu navlaringiz bo'yicha ham sizga yoqqan, misol Albayrak, Duruk navlariga o'xshagan navlardan уже tayyor bo'pti. Xudo xolasa uni ham sinov tariqasida olib kelamiz. Sariq donlarni ham ekib ko'rib, xudo xolasa xaridorlar sizdan so'rayotgan sifatda inshaalloh yetkazib berasiz. Bir sal hazil tariqasida aytib o'taman. Bizani sal yer yomon ko'radigan dehqonimiz borlar. Bular yerni yomon ko'radilar, tosh yaxshi ko'radilar. Bular 1 gektar yerni hisobini oladigan bo'lsak, 70-80%ni tosh tashkil qiladigan yerda birinchi bo'lib shu Quvvatbek akamda ko'rganman u yerni. Ana o'sha yerda dehqonchiligini qilib, bizani yuzimizni yorug' qilib chiqib, tonnajni 11 tonna 700 dan 15 tonna 800 gacha olib chiqqansiz, a? 16,5 tonnagacha olib chiqdilar o'sha toshli zonada. Çiftçilerimizle şimdi konuştuk. Çiftçilerimiz verdiği soruları cevabını bunlar almak istiyorlar. İnşallah Tarex'i de Greenland'ı da dünya mikyasında, Orta Asya'da Özbekistan'ı tanıtıp bunu burada daha da ismini yaymaya çalışacağız. İnşallah bizim amacımız da, bizim isteğimiz de o. Biz de çok teşekkür ederiz bugünkü organizasyon için. Arkadaşlarla bu arada bir araya gelip onların sorunlarını, problemlerini, bu bizim için de bir ışık, bizim için de bir tedbirler almak için bir sebep oluyor. Biz bu ortamı da sağladığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Biz ham rahmat aytamiz sizlarga. Bizni kutib mehmon qilib, bizga dalalarga olib kelib, bizni makkalar bilan tanishtirding. Biz sizlardan xursand bo'ldik. İnşallah birga ishlaymiz. Hurmatli dehqonlarimiz, mana o'zingiz bilib o'tgandek, mana biza fermerlarimiz bilan, mana Turkiyadan kelgan bizani mutaxassislarimiz bilan ozgina fikr alishdik, tushunmagan joylarimizni bir-birimizni tushunishga harakat qildik. Bizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni bulardan olib turib, inshaalloh bundan keyin mana misol kapelniy sistema bo'yicha urug'larni navini stressga chidamli sariq navlarini olib kelishga va kalibrovkalar bo'yicha xudo xohlasa Xohlasa u yengilliklarni hammasini O'zbekistonga olib kirishga harakat qilamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Biza sizlar uchun yengilliklar qilishdan charchamaymiz. Bu yoqda bizani Tarixdan kelgan mutaxassislarimizga kattakon rahmat. Fermerlarimizga kattakon rahmat. Xudo xohlasa yana yengilliklar qilib, sizlarga kerak bo'lgan informatsiyalarni yetkazib berishga harakat qilamiz.